Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, yana bugungi съёмка miz ittifoqda bo'ldi. Ko'rib, bahosini bilasizlar, laminat eshiklarimizdan bo'ldi. Bu yarim eshiklarimiz deb aytiladi. 18lik material Parsi oltin цвет etib ishlab berdik bularni, xudo xohlasa, keyinda degandik. Замок lar yaxshi qo'yilgan, ayiruvchi. Beshiklarimizni arkasında dabollarını ham ishlab berdik. Arkasında dabollarını o'yib ishlab berdik bularni. Hurmatli obunachilar, ko'rib baho berasizlar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar Yashnarbek eshiklarini. Ishni sifatli eshiklarimizni chiqarib boramiz. Beri ish 5 tane eshikimizni qurib berdik. 4 2 1,5. Hamma eshik добор bo'ldi. Bularimiz ham добор eshik bo'ldi. Açıp beklemişler. Shuning nisbat eshiklarga bo'lsa murojaat qilaverasizlar. Har doim xizmatlaringizdamiz. Neçesi gelip sormadı bunu. Hamma ishini davollatdik. Arkalarında. Görüp bahosini beraverasizlar. 18lik neyse добора. Shuni bo'lmasa bir like bosib qo'yasizlar. Shu mehnatlarimizni qadrlab aytib.